Kelganing bilan yaxshi bo'pti. Qaynang yaxshi turar ekan. Bosh ustiga keldi. Qani, onasi? Qani? Ol. Ol. Ol seni. Xush kelibsiz. Qani. Qani ochi? Bismillah. Oling, Qani, ol. osh bo'lsin, oling. Bir ham qo'ling shirin onasi. Osh bo'lsin. Oling, opa, oling. Olyapman. Tinchlikmisan? Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Yo, osh yoqmaydimi? Yo'q, aka, nega yoqmaydi? Ha, unda Yaxshi. ye-da. Kayfiyating yo'q. Birorta muammo bo'ldimi? Nimadir bo'ldimi? Yo, ering bilan urushdingmi? Yo'q, aka, urushmadik. Nega urushamiz? Nima kayfiyating yo'q? Haligi aka bilasiz, turmush o'rtog'imni aka ukalari ko'pchilik bo'lib bitta hovlida turamiz hammamiz. Shunga kuyovingiz bilan ozroq yiqqan pulimiz bor edi. Bir xonali dom bo'lsa ham olib chiqib ketaylik deyotgandik. Yaxshi-ku. Shunga ozroq pul yetmayotgandi. Hozir sizda vaziyatingiz qanaqa? 2000 berib turasizlarmi deb Sen ham bilasan, menda bo'lsa sendan jonim demayapman. Lekin hozir ozgina ishlarim yurishmay turibdi. Uy ham bir gap bo'ladi, ol, bir bola qilarmizda. Beramiz. O'sha 2000 ni beramiz. Beramiz a dadasi? Ha, o'zingizni singlingiz begona emas har holda. Oling, oshga qarang, beramiz opajon. Oling, Qani, oling. och. Sen yeb tur a? Oling. A, Tinchlikmi? Tur. Hozir a? Yeb turing opajon, hozir. Xo'p. Bekor aytdim-da. Urushib qolishmasa bo'ldi endi. Opajon, bizda ham hozir 2000 chiqmas ekanda. Voy, nega xijolat bo'lasiz? Mayli, o'zim ham men xijolatda so'radim. Bo'lmasa jon deb berardik opajon. Uzr endi. Mayli, mayli opa, ne xijolat bo'lasiz? Shunaqa vaziyat ham bo'lib turadi. Endi bizni ham to'g'ri tushun. Biz senga 2000 dollar bera olmasak ham er xotin yaxshi niyat topib qo'ygan. Ikki xonali domni kalitini bersam maylimi? Aka, Hozir yig'lasang uraman. Yig'lasang uraman aytib qo'yay. Oh, aka, ol, iltimos, Ol. iltimos. hazillashyapsizmi aka? Ol. Meni kechir Zina. Rahmat aka. Senga nima xizmat bo'lsa doim tayyorman. O'zimni jigarim. Yaxshiyam borsiz aka, rahmat. Men nodonni kechir. Seni bitta duo qil. Aka, Seni yoshlikdagi menga qilgan duolaring ijobat bo'ladi, bilasanmi? Bitta duo qil. Qani? Sen duo bilamiding? Ilohim mana shu uylarda ering bilan qo'sha qarib farzandlaringni baxt kamol ko'rib yuravergin. Doim aka deb kelganda men labbay deb seni qarshi olay. Kelishdingmi? Allohu akbar. Bo'ldimi endi? Bo'ldi. Endi menga qovog'ingga solmagin. Qani endi osh yersan? Endi bizni Qani. yangi uyda mehmonga chaqirasiz. Oling. Ol. Endi osh de. Ol. Oling. Ey, sen mendan beruxsat nima gapiryapsan? Yo singlimga rahming kelib qoldimi? Zo'rg'a pul topayotgan bo'lsam. Yana aralashasan? Dadasi, bundan 10 yil orqaga qayting. Tuhmat bilan qamalib ketganingizda eng yaqin ishongan do'stlarim deganingiz birortasi yoningizda turmagan. Shu bitta-yu bitta singlingiz eridan yashirib bor budini, bor tillasini sotgan. Sizni chiqishingiz uchun qilgan hammasini. Bitta akam menga kerak, yonimda yursin deb qilgan. Kerak bo'lsa shu singlingiz uchun yashab turgan uyingizni berib yuborsangiz ham arziydi. O'zingiz bilasiz. Yurak to'la dardlarim ketkizganingga shukur. Kecha o'tib bugunga yetkazganingga shukur. Rizqim sochib yo'limga, tomchi tomgan ko'limga, ol qo'lim deb qo'limga tutqizganingga shukur. Rizqim sochib yo'limga, tomchi tomgan ko'limga, ol qo'lim deb qo'limga tutqizganingga shukur.